Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz tinglovchilar, qadri baland aka uka, opa singillar. Va nihoyat biz rejalashtirganimizdek ixtisoslashtirilgan maktab internatiga tashrif buyurdik. Bu dargohda nogironligi bo'lgan bolajonlar tahsil olishadi. Bugun shularni xursand qilish uchun o'zimizni gruppamiz bilan tashrif buyurganmiz. Quyonchalarimizni ko'rib, ularni ham ko'ngilligini ko'tarib ketish niyatida keldik. Inshaalloh bizani o'zinglarni like va kommentariyalaringlar bilan qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qani endi ichkariga. Sokin bo'layli, tinch bo'layli. Janjallashmayli, ko'ngil og'ritmayli, yaxshi bo'layli. Muammo bo'lsa yechimini topib, do'st bo'layli. Muammo bo'lsa yechimini topib, birga bo'layli. Ahil bo'layli, ahil bo'layli, ahil bo'layli. Asabilashmayli, asabilashmayli, biz adashmayli. Ahil bo'layli, ahil bo'layli, ahil bo'layli. Asabilashmayli, asabilashmayli, biz adashmayli. Yordam berib ko'mak bo'layli. Manmanlikdan ketib jamoa bo'lib oila bo'layli. Katta oilada baxt ham bitta, dard ham bitta. Katta oilada baxt ham bitta, dard ham bitta. Ahil bo'layli, ahil bo'layli, ahil bo'layli. Asabilashmayli, asabilashmayli, biz adashmayli. Ahil bo'layli, ahil bo'layli, ahil bo'layli. Asabilashmayli, asabilashmayli, biz adashmayli. Ahil bo'layli, ahil bo'layli, ahil bo'layli. Asabilashmayli, asabilashmayli, biz adashmayli. Janjallashmaylik, ko'ngil og'ritmaylik, yaxshi bo'laylik.